Alloh sizga o'zi og'irdi. Birinchi o'rin. Shamol. Shamol, mana Shamol Yazovonda. Kelgan Hofiz akamga. Raskalar tushgan bitta qalmoq aka. Rahmat. Ulug' bo'lsin. Qarmag'ini padarga qo'yavering, tutolmaganga. Ikkinchi o'rin. Ikkinchi o'rin. Ikkinchi o'rinimizga. Bitta qalmoq. Padarga qilaman, ko'zingdan olib. Aka. Lozimmi? Aka, mana sizga padarga, syomka qilib qo'ying. Mana shu akamga padarga. Ana. Rahmat, qo'lingiz olsin. Duo qilib bitta. Umringizga sizni Alloh bergan, o'g'lingiz borardi keladi. Mana uchinchi o'rinimizga bitta qalmoq, bitta trafish aka. Mana uchinchi Ulug' bo'lsin o'rin. sizga. Aka, sizga bir kun besplatно shu yerda o'qilish mumkin aka. Kelolmay qolsanchi, mabodo. Qachondir kelganingizda. Qachondir kelasiz. Aytib qo'yasan, mana shunaqa. To'rtinchi o'rin bor. Hofiz aka, честный bo'lsin. Bo'ldi, bo'ldi, законы честный, shamol. O'ta shamol. Gap yo'q. Aka, Rahmat o'shamizlar. hammalaringga, uyushtirganlar ham sog' bo'lsin. Iloyim aka. Maqsad akamga katta rahmat. Akalar, kelaverasizlar. Xudo Sog' xohlasa, bo'lasiz, aka. o'yinimiz честный. Честный Va mana. baliqlar zo'r to'kilyapti, joyimiz ham zo'r, akalar. Bemalol xotirjam o'g'di qilib, damni olib ketsalar ham bo'laveradi. Gap yo'q, aka. Kelaverasiz Kelaverasizlar. Rustam aka ko'liga. Yaxshi o'lyapti, aka. Natija qalay bo'ldi, o'zingiz Uch kundan ayting. beri kelyapman. O'zim hozir 7 ta ushlab bo'ldi. Ana. Faqat kattasi bo'lmadi, aka. Ya, kattasi bor, o'zim 3 tur o'zim to'rimda olmaydi, xolos. Kattasi bor, Gap yo'q, lekin aka, rahmat sizga. ishonmagan odamlarga video ham qilib beraman. Bo'ldi, gap yo'q, aka. Mayli, sizlarga Kelaverasizlar, katta rahmat akalar. shunchalik.